bekorchilik ko'p. Hamma telefon yoki kompyuterxonada o'rtoqlar bilan yig'ilib, 5 ming 5 ming tashlab kola ichsa bo'ldi. Kuni o'tsa bo'ldi. Bizning maqsad yo'q-a. Shunaqa to'g'ri. Yo, biz unaqa emas maqsad. Harakat qilyapmiz endi. Qanaqa misol uchun qanaqadir planingiz bordir. Qatlan ketmoqchi. Endi harakat shunga bog'lasin. Xo'p, qanaqa? Shug'ullashing. Hozir. Bizning maqsadimiz misol uchun maqsadini uyg'otish qolganlarni. Qolganlarni? Ha. Kontentdan maqsad shu. Ha. Qolganlar maqsadini uyg'otish. Bizning maqsad bu. Maqsad yo'lda kuzatib turadi-da. Ha. Xudolasi kelajakda. Yaxshi niyat endi niyat qilyapmiz, xudolasi harakat ham qilyapmiz shunga yarasha. Maqsad shu O'zbekistondagi bor. Endi qo'pollari endi bilmadim, boshqalarga, lekin hamma tanigan inson bo'lish. Ha. Yaxshi tomonlama, hamma hurmat qilib bo'lmagan odamlarni tanib ketyapti. Unaqangi emas lekin maqsad. Nima yo'nalishda tanilishni o'ylayapsiz? Biznes yo'nalishida. Biznes yo'nalishida. Ha, o'zim xudolasa bir kelajakda o'ylab qo'ygan planlar bor. 23 siz uchun omadli keldimi? Omadli ham keldi, omadsiz ham keldi. Ikkovi ham bo'ldi. Sinovli ham bo'ldim, qanaqadir yutuq taraflari bo'ldi. Yutuqlisi o'zimda bitta niyatimga erishdimi, yana bitta niyatim ketib qoldi. Shunisi. Qanaqa masalan? Yo, endi aytib chatdasan. Ketib qoldi. Yo, bu yil mashina olsammikan, xotin olsammikan, bas, unaqa bas endi. Xotini bo'ladi. Xudo o'zi shunga keldim o'zi. Shetda o'qiyotgan, ko'rishgan kelyapmiz. Ha, chatmen. Sizda qanaqa aka?